akalaring azizlar. Eng zo'r temani hozir aytaman sizlarga. Telefon muammosi, telefon qolib ketgan, yana bilmayman qanaqa telefon. Xullas, bu ham bir chapaloqdagi telefon. Hozir egalari telefon qilyapti. Telefon qolib ketdi, olib keling. Suyunsini olib beraman deyaptilar-da. Hozir boryapman. Men ko'pchilikga olib borib berganman telefonni. Shu kuzatuvchilarim ko'p taniydi meni. Bir kechaga 2 ta 3 ta telefon qolib ketgan joyi bor-da. Shunda 3-4 xil muomala bo'ladi. Hisobini ayollarimizga aytadigan bo'lsak, salgina qo'polroq muomala qilishadi. Telefonni qoldirib ketgan ular xuddi meni aybim bilan qolib ketganday, aka telefonni olib kelib bering deydi-da. Bu noto'g'ri. Bunaqa muomala qilmaslik kerak. Suyunchi bermasa ham mayli, men shunday hisob olib beraman. Gap suyunchida ham emas. Endi muomalada birinchi o'rinda shu TikTok sahifamda qarasalaring, bir kishim telefonni olib borib berib baloga olib ketgan. Rossiyada endi juda uzoq masofaga olib borib berishim kerak telefonni. Aka dedim, men suyunch pul so'raganim yo'q. Aka dedim, shu yo'l kran bersangiz dedim, olib borib beraman hozir dedim. Bu ham xuddi shunday kechqurun bo'lgan. Shu yo'l kran bersangiz bo'ldi, hozir olib borib beraman. Bo'lmasa akajon ertaga Paputi Yandeksda bilsalaring Paputi приложениесі bor, shuni yoqib olib borib berasiz-da. Aytdim, xo'jasingiz ertaga olib borib beraman, mayli pulingiz kerak emas dedim. Yo'q, aka olib kelib bering, pulingizni beraman dedi. Borganimdan keyin endi telefon egasi boshqa bo'lyapti-da, men bilan gaplashgan odam boshqa bo'lyapti. Uni jo'rasi bo'lib chiqyapti. Jo'rasi aytayapti, bermasang men beraman shu pulni deyapti. Men beraman shu pulni deyapti. O'zi 1000 rublmi shunday-da, yo 700 rublmi shu atrofda edi. Kim o'sha jo'rasi berdi ishonsalaring-da. Bo'lmasam jo'rasi aytayapti, telefon olib kelib bermasa nima qilasan deyapti. Mana odamlarga bor ekan olib kelib beryapti. Sen olib kelib bergandan keyin ham shu yo'l kirasini berib yubor, bo'ldi. Sen telefoning qancha turadi-yu, buni yo'l kirasi qancha turadi deb tushuntiryapti, ham tushunmaydi-da hozir mana. Deyarli kelib qoldik hozir. Reaksiyasini ko'rasiz klientda. Telefon ham shapaloqday telefonda. Men bilmayman, hech bir telefon gapimda ham emas. O'zi telefon hozir shunday narsa bo'lib qoldiki, ichida juda kerakli ma'lumotlar bo'ladi. Men o'zi yaqinda bitta telefonimni yo'qotdim Toshkentda. Ichidagi birinchi marta emas, ikkinchi marta yo'qotyapman telefonni. Birinchi telefonimga necha yillik rasmlar flash kartada bo'ldi. O'sha jarga ketdi-da. O'sha jarga ketdi. Flashkam. Ikkinchi telefonimni qarang. Ikkinchi telefonni topib olgan odam unda nima yo'qdi, kod yo'qdi, biron joyda kod qo'yilmagan. Telegram akkauntim polni o'darib tashlabdi-da. Polni o'darib tashlabdi. Endi bu yerda kerakli narsa, hech narsa yo'q-ku, bo'lgan bo'lsa ham esimda yo'q. Majni hech narsa yo'q-da. Lekin akkauntimni o'chirib tashlab bekor qilganda. Assalomu alaykum. Mana akajon telefonim. Bizdan qancha bo'ldi? Shu yo'l kran bering bo'ldi aka. 20 ming bering bo'ldi aka. Yo'qmi? Mayli aka, rozi bo'ling aka. Sog' bo'ling. Hali ham klientim aytdi, telefon. Orqada klientim bor edi, klientim aytdi. Xabarchilik yo'qmi? Yo'q, hammasi joyida, mayli aka. Qo'yib sog' bo'ling. Rahmat. Qo'yibman. Yig'mani yo'l kran olin. Mana shunaqa birovni telefoniga azizlar hozir nima qilish kerak emaslar. Men yaqinda o'zimni uyimdan iPhone 11 olib qo'yib, nima o'rab ketishganda. iPhone 11 Aqua Plus derazani atverka bilan ochib kirib, uyimda undan da qimmatli narsalar bor. Bu telefonimni iCloud bor edi. Shunga qaramasdan telefonni o'g'irlab ketdi. Sotsa $100 sotadi-da. Bundan qimmat narsalar turib, 4 ta telefon turibdi televizorda oldiga. Bitta o'sha iPhone olib chiqib ketgan. Endi o'g'ri ham jang insofli o'g'rilardan ekan. Rosti hamozgina kulgim keldi, hamozgina jahlim chiqdi. Gruppaga tarqatib yubordim, qishlog'imiz gruppasiga. Shunaqa. Endi bu 1 yil oldingi voqea. 1 yil. Chunki u uyimga men ko'chib bormagan edim.
hamma joy yopiq, endi rishotka yo'q-da, rishotka yo'qligi o'sha akvaplastni atverka bilan ochib kirgani. Telefonni egasiga berdik. 20 ming yo'l kiramiz so'radi. Mazlar aka egasi ham rozi bo'lib berdi, ko'rdilaringiz. Chunki hozir gazni o'zi 7400 so'm bo'lgan. Propan. Charchamanglar azizlar, telefon bilan o'ynashmanglar. Agar mabodo eslaringizdan chiqib qolsa ham taksi bilan chiroyli muomala qilinglar, o'sha olib borib beradi azizlar. Men ko'pini eshitdim, olib borib bermaganlarni ham eshitdim. Lekin bu yaxshi narsa emas. Telefon hozir to'g'ri qimmat narsa-yu, lekin uning ichidagi ba'zi narsalar bo'lishi mumkin-da azizlar, unaqa qilmanglar. Sog' bo'linglar.